Macit Macidi. Eronlik taniqli kinorejissyor. U 1961-yilda tavallud topgan. Ota, Osmon bolalari, Jannat rangi, Chumchuq qo'shig'i, Yomg'ir, Muhammad Allohning rasuli kabi filmlar mashhur. Ularni uyg'otishdan qo'rqmaydilar. Bu yerda bolalik mavzusi filmning muhim tarkibiy qismiga aylanadi. Bolalik, ayniqsa Majid Majidining sevimli mavzusi. Majidi faoliyatini 14 yoshida havaskor teatr tomoshalarida ishtirok etishdan boshlaydi. So'ngra Tehron dramatik san'at institutida ta'lim oladi. 1980-yillarning boshida Majidi kino aktyor sifatida o'zining ilk debyutini o'tkazadi. U dastlab Muhsin Mahmalbafning filmlaridagi rollari bilan shuhrat qozonadi. U taniqli hamkasbi Muhsin Mahmalbafning Ikki so'qir, Yovuzlikdan xudoga qochish, Baykop filmlarida kino aktyori sifatida namoyon bo'lgan. Biroq u o'z ichki dunyosini ekranga o'tkazishni xohlardi va boshqa birovning ko'rsatmalariga bo'ysunmasdi, deb tan oladi rejissyor. Shu sababli kadrdagi ish tezda tabiiy rolga, sahna ortiga o'tdi. Keyinchalik o'zini rejissyor sifatida sinab ko'rishga qaror qilib, qisqa metrajli filmlar ishlay boshladi. Rejissyor nima suratga olayotganiga ishonishi kerak. Agar rejissyor samimiy bo'lsa, u o'z tomoshabinlarini topa olishiga aminman, deydi Majidi. U o'zining sodiq tomoshabinlarini birinchi kartinalar bilan sotib oldi. U qachonki rejissyor o'yinsiz va yolg'onsiz bolalarning beg'ubor nigohi orqali chuqur muammolar dunyosini aks ettira olsa, film muvaffaqiyatli chiqishiga ishonardi. Men uchun kartinaning g'oyasi birinchi o'rinda turadi. Xarakterlar, aktyorlar ijrosi keyingi darajali. Avvalo g'oya topaman. Keyin shu g'oyaga oid material bilan ishlayman. Ishonchim komilki, agar yaxshi syujet topilsa, personajlar aniq belgilangan va yetarli ijrochilar tanlangan bo'lsa, barcha xato va kamchiliklarni tuzatish va chetlab o'tish mumkin. Samo farzandlari filmini suratga olishga tayyorgarlik ko'rayotganimda, hamkasblarim operatorni almashtirishga undashdi. U yorug'lik bilan yaxshi ishlay olmaydi, deyishdi xayrxohlar. Ammo men uchun bolalarning jo'shqin ijrosi mukammal tekstlangan kartinadan ko'ra muhimroq ekanini bilardim. Menga tez suratga oladigan operator kerak edi. Men mukammallik izlab jarayonni sekinlashtirmayman. Agar tasvir sifati va aktyor ijrosining ishonchliligi o'rtasida tanlov qilish kerak bo'lsa, men inson omiliga ustunlik beraman, dedi Majidi. Osmon bolalari filmida rejissyor har qanday zahmat, har qanday qiyinchilik ertangi kun uchun baxt keltirishini, hayot faqat harakatdan iborat ekanini anglatmoqchi bo'ladi. Majidi har bir filmida ota obrazini aks ettiradi. Uning xuddi shu nomli filmi ham bor. U ota simosida nochor va noiloj qolgan jamiyatning kechagi kunini aks ettiradi. Bola obrazi esa kelajak timsoli. Shu ma'noda aytish mumkinki, Majidi kelajakka nisbatan ishonch bilan qaraydi. Jannat rangi filmidagi ota rejissyorning boshqa filmlardagi ota obrazlaridan keskin farq qiladi. Bu obrazni na yaxshi ko'rasiz, na yomon ko'rasiz.
yaxshi ko'ray desangiz, bittagina ko'zi ojiz o'g'lini o'zidan uzoqlashtirishga urinadi. Yomon ko'ray desangiz, u ham o'z hayotini yashash kerak. Ikki o't orasida qolgan odam. Qaysi tomonga o'zini ursa ham baribir yonadi. Chorasiz va omadsiz bir odam. Yangi bir hayot boshlashi uchun eski hayotining mahsullaridan voz kechish kerak. Majidiy uni ayovsiz sinovga duch qiladi. Ammo u baribir o'z hayotini yashay olmaydi. U ota. O'z hayotini farzand uchun fidolikka alishgan ota. Mening 5 ta ukam bor. Oilamizda hayotini kino bilan bog'lagan yagona odam menman. 12 yoshimdan beri kino va dramaturgiyaga qiziqaman. Ijro va aktyorlik san'atiga bo'lgan nihoyatda kuchli qiziqish ijodimni boshlashimga turtki bo'ldi. Faoliyatim davomida juda ko'p qiyinchiliklar bo'lgan. Odamlar faqat natijani ko'rishadi. Ular mening muvaffaqiyatimni ko'rib, Majidiy kinoga osmondan tushib keldi deb o'ylashadi. Samo farzandlari filmimni suratga olayotganda juda ko'p qiyinchilikka duch kelganman. Odamlarning ishonchini yo'qotishi va hayotga taslim bo'lishi juda osonligini bilaman. Ammo maqsadlarga erishish uchun harakat qilishdan to'xtamaslik kifoya. Bolalarning begunohligi kattalarga ta'sir qiladi. Va men har doim shuni aytmoqchi bo'laman. Agar bolaning bolaligini o'ldirsangiz, uni yo'qotib qo'yasiz. Bu xuddi bolani kichik bir qishloqda adashtirib qo'yib, uni butun dunyo shaharlaridan qidirib yurgan kabi bir manzara. Bu Majid Majidiyning hayot haqiqatlari. Majidiyning qahramonlari nihoyatda qiyin turmush kechiradigan oddiy odamlar. Ular hayot bilan kurashadi. Shu ma'noda Majidiy qahramonlarni yashash uchun kurashga majbur qiladi. Biz Islom Gollivudini yaratdik. Payg'ambarlar haqida yana ko'p filmlar suratga olingan. Ular haqida taxminan 150ga yaqin film ishlangan. Buddha haqida 40 ga yaqin film suratga olingan. Ehtimol, biz filmda yaratgan shahar dekoratsiyasi o'zining bezaklari, qandaydir infratuzilmasi bilan musulmon Gollivudining simvoliga aylanar. Deydi Majidiy so'nggi yillarda ishlangan Muhammad Allohning rasuli film haqida. Ushbu film musulmon olamida turli bahs munozaralarga sabab bo'ldi. Majidiy o'tgan yili Quyosh bolalari nomli yangi filmni suratga oldi. Ushbu filmda ham rejissyor o'z an'anasini davom ettirdi. Kamerani yana bolalar qalbiga tutdi. Majidiyning birinchi to'liq metrajli filmi 1992 yilda ishlangan Baduk kartinasi edi. Majidiy debyut filmida o'tkir ijtimoiy muammo bolalar qulligi mavzusini ko'tardi. Qaratilgan nufuzli Kan festivali tanqidchilari ushbu kino asarini jiddiy film deb baholagani bejiz emas. Majidiyning Osmon bolalari filmi rejissyorni butun dunyoga tanitgan film hisoblanadi. Boyabzal do'konidan ketayotib 10 yoshli Ali singlisining yagona poyabzalini yo'qotib qo'yadi. Singlisi poyabzalsiz. Endi maktabga bora olmaydi. Zo'rg'a kun kechirayotgan ota-onalariga xabar bermaslik va jazodan qochish uchun Ali bir hiyla yo'l topadi. Singlisi birinchi smenada, Ali ikkinchi smenada o'qiganligi sababli bolalar
navbat bilan Alining krossovkasini kiyib, darslarga qatnashishga qaror qilishadi. Ammo ba'zida shunday bo'ladiki, singlisi belgilangan vaqtda uyga qaytishga ulgurmaydi va Ali maktabga kech qoladi. Ammo akasining har kuni maktabga yugurishi o'z samarasini bera boshlaydi. Ali tezroq yugurishga o'rganadi. Tez orada u tanlovda qatnashish imkoniyatiga ega bo'ladi. Tanlovdagi g'alaba aka va singilning muammolarini hal qiladi. Osmon bolalari filmini kinoshunoslar Eron kinosi deb nomlangan Sharq marjonining yana bir marvaridi deb baholashadi. Majid Majidining lirik dramasi rejissyor mansub bo'lgan mamlakatdagi ijtimoiy vaziyatni oddiy odamlarning hayoti orqali ochib berish bilan birga milliy san'atning maqomini mustahkamlaydigan yana bir estetik hodisa sifatida ahamiyatli hisoblanadi. Majid Majidining bu yorqin kartinasi zamirida siz qilgan harakatlaringizga qarab mukofotlanasiz degan mujda bor. Albatta, filmda yana bir hikoya chizig'i mavjud bo'lib, u ijtimoiy jihatdan keskinroq tuyuladi. Bu yuqori va quyi tabaqa odamlarining turmush darajasi orasida ulkan tafovut bor ekanligini ko'rsatadi. Lekin syujetning bu tomoni filmda ko'rsatilgan voqealar va personajlar sabab bo'lgan chuqurroq g'oyalar fonida orqaga chekinadi. Filmda eng avvalo bolalarning qalb go'zalligi ulug'lanadi. Tajovuzkorlik, ochko'zlik, yomonlik va gunoh ularning murg'ak qalbiga ta'sir qilmagan. Ayniqsa bosh qahramonlarni, kattalarga xos va mulohazalarga ega bolalarni ko'rib tomoshabin ajablanadi. Lekin ularning ko'zlaridagi beg'uborlikkina bolalarga xosligini kuzatish qayg'uli. Filmning boshidayoq tomoshabin bolalarning xavotirga to'lib toshgan katta kichik muammolariga hamdard bo'ladi va yutuqlari uchun quvonadi. Filmning sodda syujeti va chuqur mazmuni Majid Majidiyga katta muvaffaqiyat keltiradi. Hamma rejissyor ham oddiy narsalarni shunday ilhom bilan tasvirlay olmaydi. Majidiy Osmon bolalari filmini hamma narsa bolaligida hal bo'lgan bolalarga bag'ishladi. Hamda bolalikni, sirlarga qorishgan dunyoni o'rganadi. Rejissyorning nuqtai nazariga ko'ra bolalik abadiy g'oyalar saqlanadigan mintaqa. San'atkor doim bolalikka qaytadi. Nimanidir kashf qilish uchun. Chunki bolalikda kelajakda tasvirlanadigan hamma narsa hal bo'lgan edi. Jannat rangi filmida kichkina Muhammad so'qir ko'zlari bilan dunyo ranglarini ko'ra olishi mumkin. Uning otasi o'g'lining kasalligi va o'zini yangi turmush qurishiga og'irlik qilayotganidan uyaladi. Film premyera qilingan yili xorijiy tanqidchilar tomonidan yuqori baholandi. 1999-yilda film Montreal festivalida Gran-priga sazovor bo'ldi. Majidiy 2001-yilda suratga olgan Yomg'ir filmida o'zgacha muhabbat voqeligini aks ettiradi. Bu yerda Majidiy uslubiga xos kamso'zlilik va sokinlikni ko'ramiz. Ammo voqealar tugini tomoshabinni oxirgi daqiqagacha qiziqish bilan kutishga majbur qiladi. Filmda kuchli ijtimoiy muammo bilan parallel tarzda samimiy muhabbat chizig'i rivojlanib boradi. Film yakunida muhabbat haqidagi so'nggi so'zni yomg'ir aytadi.
Yomg'ir film. Majidi 2006 yılda o'zining navbatdagi Majnuntol nomli badiiy filmini ishlaydi. Majnuntol aql va ruhiy inqiroz haqidagi allegorik drama. 8 yoshdan beri so'qir bo'lgan Eronda yashovchi bosh qahramon Fransiyaga safar qiladi va ko'zini operatsiya qildiradi. U shundan so'ng ko'rish imkoniga ega bo'ladi. Sayohat uni butunlay o'zgartiradi va vataniga qaytib, u bu vaqt davomida nima bilan band bo'lganini, nima uchun oilaga muhtojligini va shuncha vaqt davomida nimalarni yutqazib qo'yganini tushuna olmaydi. Rejissyor ushbu filmda o'zining odatiy uslubidan biroz chekinib, to'g'ridan-to'g'ri kattalarga murojaat qiladi. Film hayot mohiyatini anglash, o'tgan umrni taftish etishga qaratilgan. 2008 yilda Majidi Chumchuqlar qo'shig'i filmini suratga oldi. Rejissyor filmni ishlab bo'lib, chet elga olib ketgan. Keyin ma'lum bo'lishicha, bu film uning oxirgi filmi bo'ldi. Majidi boshqa aytadigan gap qolmaganini ma'lum qildi. Lekin bu hikoya Majidi haqida emas. Axir u o'z so'zini va g'oyasini har bir bolaning tarixidan topa oladi. Yil 2 yil o'tgach rejissyor bo'lajak film uchun birinchi ssenariy Janubiy Afrikada suratga olinishi kerak edi. Majidi suratga olish jarayonida Rasulullohning ilk hayotini aniqroq tasvirlash uchun tarixchi va arxeologlar jamoasi bilan yaqindan ishlagan va boshqacha bo'lishi mumkin emas. Chunki yuqori sifatli ishning siri oddiy. Kadr ortiga baholandi. Bunda kino tiliga oid oddiy belgilarga bo'lgan qiziqishlar, professional bo'lmagan aktyorlar bilan ishlash qobiliyati va Eronlik kino ustalarining tijorat janrlari turkumlaridan tashqarida inson taqdiriga e'tibor berishlari yuqori bahoga asos bo'lib xizmat qildi. Eron kinematografiyasining eng yangi to'lqinini boshlab bergan ko'plab rejissyorlarning qahramonlari hayotda to'g'ri muvozanatni topishga harakat qilishadi. To'g'ridan-to'g'ri hukmlardan va oson hazm bo'ladigan javoblardan qochadigan Eron kinematografi jamiyatda namuna vazifasini bajaradi. Rejissyorlar hayot uchun muhim bo'lgan samimiyat, insoniylik, e'tibor va rahm-shafqat kabi qadriyatlarni qahramonlar misolida tushuntirishadi. Majidining Majnuntol filmi ham inson hayotini tahlil qilishga, Eronning poetik filmlari, masallar yoki sharq ertaklari singari kompozitsiyaga quriladi. Bu filmlarda oddiy odamni o'zining kichik quvonchlari va katta qayg'ulari bilan yaqinlashtirib, dunyo fatalistik nuqtai nazardan tahlil etiladi. Film qahramonlari ko'pincha murakkab qiyinchiliklarni boshdan kechirayotgani, umidsizlikka uchragani, hatto butunlay qulab tushishiga qaramay, ularda tuganmas umid bor. G'alaba ishtiyoqi kuchli. Ko'pincha film yakunida aql, chuqur tuyg'ular va adolat g'alaba qozonadi. Chunki bu g'alabadan Eron kinematografi g'arb kinosiga qaraganda ko'proq Majid Majidi bilan uchrashgan kino tanqidchilar
bu qo'pol odam shunchalik ta'sirli va nozik filmlarni qanday qilib suratga olganiga ishonish qiyin, deb hayratlanishadi. Majidining filmlari kundalik oddiy hayotdagi mavzular bilan chambarchas bog'liq bo'lib, ular butun dunyodagi kino muxlislari uchun ahamiyatli bo'lgan do'stlik, sevgi va oila motivlarini o'zida aks ettiradi. Eron kino tarixidagi eng taniqli nomlardan biri bo'lgan Majidi o'z mamlakatida ko'plab mukofotlarga sazovor bo'lgan va butun dunyoda mashhurlik qozongan. Osmon bolalari filmi Oskar mukofotining chet tilidagi eng yaxshi film nominatsiyasiga nomzod bo'lgan birinchi Eron filmi bo'lgan edi. Qanchalik shuhrat qozonganiga qaramay, Majidining chiqishlari oddiy va kamtarona ekani bilan ajralib turadi. Uning filmlari oddiy oilalar hayotiga bag'ishlangan bo'lib, bunga sabab o'zi shunday oiladan chiqqanidan. Bolalar aktyorlarni afzal ko'rishi esa uning begunoh bolalarga bo'lgan ishonchidan kelib chiqadi. Gollivudning yorqin blokbasterlaridan farqli o'laroq, Majidi filmlari asosan bolalar ko'zlari bilan ko'rilgan haqiqiy hayotiy tajribalarga tayanadi. Yosh aktyorlar uning ko'plab muhim filmlarida bosh qahramon rolini o'ynaydi. Bolalar dunyosi bu poklik va samimiylik dunyosi. Ular sen nima desang ham ishonishadi, deydi Majidi. Nima uchun dunyoni bolalar nuqtai nazaridan kuzatishni afzal ko'rgani haqida. Rejissyorning aytishicha, bosh qahramon roliga mos bolalar aktyorlarni topish kattalar uchun bo'ladigan kastingdan ko'ra ancha qiyin vazifa. Masalan, Osmon bolalari filmini suratga olayotganda aktyorlarni Majidi va uning jamoasi Eronda 10 minglab maktab o'quvchilari ichidan tanlagan. Oxir-oqibat ularga munosib aktyorni topish uchun 4 oy kerak bo'ldi. Majidi 2008 yilgi Pekinda o'tgan Olimpiada o'yinlari uchun Pekinga tashrif nomli reklama filmini suratga olishga taklif qilindi. Uning so'zlariga ko'ra, bu 5 daqiqali filmda qisqa vaqt ichida ko'plab bolalar paydo bo'ldi. Bu quvonchli tajriba edi. Majidining ta'kidlashicha, Xitoyning 5000 yillik sivilizatsiyasini 5 daqiqali qisqa metrajli filmda tasvirlash katta qiyinchilik, deya qo'shib qo'ydi. Bu Majidining boshqa mamlakatda ishlagan oxirgi ishi emas. U 9-chi Pekin xalqaro kinofestivali hakamlar hay'ati tarkibiga qo'shildi. Va Majidining so'zlariga ko'ra, u Xitoyda yana bir film suratga olishni rejalashtirdi. Majidi Osiyo mamlakatlari o'rtasidagi kino hamkorligi, Osiyo bilan bog'langan bizning qit'amiz dunyodagi eng yaxshi madaniy bazaga ega. Menga g'arb narsalari qiziq emas. Lekin biz hali o'z madaniy xazinamizni ochib ulgurmadik, deydi Majidi. Majidi misolida Eron kinosining muvaffaqiyatini ta'minlagan o'ziga xos jihatlarni aniqlash mumkin. Birinchidan, zo'ravonlik va qon taqchilligi masalasi. Eron kinosida zo'ravonlikka qarshi isyon har doim ham kinoning asosiy harakatlantiruvchi kuchi sifatida qaralgan. Urush Eron maydonini hech qachon tark etmadi. Kinoda esa bu mavzu metafizik va falsafiy jihatlarni o'zida jamladi. Qonni ko'rsatish deyarli butunlay ekranlardan yuvilib tashlandi. Bu Eron tomoshabinining estetik idrokida muhim bo'g'im bo'ldi. Ikkinchidan, Eronlik kino ijodkorlar ishlagan badiiy filmlardagi professional bo'lmagan aktyorlar. Ushbu tarkibiy qism
eronliklarning asosiy chipi deb qaraladigan bo'ldi. Haqiqatdan ham professional bo'lmaganlarni bosh rollarda o'ynatishdan qo'rqmaganlar. Eronliklar bu maydonchada bemalol yurib davom etaveradilar. Eronlik oddiy tomoshabinlar kinoda yulduz bo'lishni xohlashmaydi. Ular o'z muammolarini aytib berishadi xolos. Uchinchidan, hujjatli va badiiy filmlar orasidagi chegaralar noaniq. Professional bo'lmaganlardan foydalanish tomoshabinni ko'pincha o'yinni idrok qilish estetikasidan mahrum qiladi. Va Eron kinosi mualliflari bir-biriga zid keladigan ikki janrni mohirona tarzda biriktirishadi. Inson o'zi ekranda ko'rgan voqealarning ishtirokchisiga aylanadi. 4-chidan, Eron kinosida sezgirlik kuchli. Eron kinosining yana bir muhim xususiyati shundaki, ular tomoshabinlarda qahramonlarga nisbatan samimiylik, hamdardlik tuyg'ularini uyg'otishdan qo'rqmaydilar. Bu yerda bolalik mavzusi muhim tarkibiy qismga aylanadi. Xususan, Majid Majidining asosiy mavzusi shu. Bugungi kunga kelib, eronliklar ko'z yoshlaridan qo'rqmaydilar. Bu ularni g'arb kinosi g'oyasi bilan taqqoslaydi. Bu yerda vazifa tomoshabinlarning ehtiroslarini rag'batlantirish, ammo ularni tarbiyalash va tozalash emas. 5-chidan, ochiq sahnalarning yo'qligi. Gender munosabatlari masalasi hech qachon Eron kinolarining e'tiboridan chetda qolmadi. Rejissyorlarning ushbu mavzudagi nozik yondashuvi xorij kino auditoriyasida katta qiziqish uyg'otmoqda. Vizual ravshanlik uchun umumiy qabul qilingan me'yorlardan chetga chiqishga ijozat beradigan shaxslar borligiga shubha yo'q. Ammo senzura va bu yerda ehtiyotkorlik bilan bo'lsa-da, hamon saqlanib kelmoqda. G'arbda bu tushuncha deyarli unutilgan. Eronda esa senzura juda qattiq. Ba'zi ma'lumotlarga ko'ra, Eron kinosining senzuralar ko'ziga qanday qarashiga oid qoidalar va buyruqlar to'plami yo'q. Moddalarning ichki mohiyatini tushunish allaqachon eronliklar ongiga singib ketgan. Garchi mualliflarning o'zlari senzuraning bu yoki boshqa pozitsiyasiga qo'shilmasliklari mumkin. Eron kinosi mualliflari filmda intellektuallik va ehtiyotkorlik bilan yondashishadi. Tomoshabinlar bilan esa g'arb jamiyatida deyarli unutilgan tilda suhbatlashishga harakat qilishadi. Eron filmlarida aks etadigan muammolar bu bitta mamlakatning muammolari emas, balki dunyoning barcha nuqtasida tushunarli bo'lgan ijtimoiy to'qnashuvlardir. Eron kinosi ustalariga xos bo'lgan falsafiy nigoh har qanday mahalliy muammoni umumbashariy muammoga aylantiradi. Ular murakkab hayot ichida omon qolishga harakat qilayotgan eng oddiy kichkina odamlarning portretlaridir. Har qanday mamlakatda oddiy odamlarning barcha quvonchlari va azoblari juda o'xshash. Shuning uchun Eron kinosi syujetlari dunyoning istalgan nuqtasida tushunarli. Garchi bu yerda milliy o'ziga xoslik mavjud bo'lsa-da. Rus kino tanqidchisi Anton Dolin o'zining 21 asr kinosi tendensiyalari maqolasida shunday yozadi. 90-chi yillarda avjiga chiqqan postmodernizm hukmronligi, unga nisbatan asabiy munosabat buyuk mualliflik kinoteatrini mifologiyaga aylantirdi. Garchi ko'plab mualliflar hali hayot va ishlashda davom etishayotgan bo'lsa-da, endi har kim o'z fan klubi a'zolari uchungina ishlashiga to'g'ri kelmoqda. Ammo Dolinning bu yevropaliklar his tuyg'ularini ochishdan uyaladigan yoki yuksak tuyg'ularga ishonmaydigan, ozgina azob va rahim shafqatni ham ko'rsatmaydigan joyda eronliklar oxirigacha borishdi.
sezgi va ehtiroslarni qahramonlarning sukuti orqali ifoda etish va faqat ularning ko'zlarida aks ettirish mumkin. To'liq g'azablangan, dinamik muloqotdagina ular gapiradi. Bunda qayg'u va quvonch har doim chuqur va sodda. Ular neorealistlarning estetikasi, fransuz, rus, yapon kinematografiyasining poetikasini qayta ishladi. Eron kinosi ko'plab yaxshi filmlarni tomosha qilgan va ular haqida jiddiy o'ylaydigan odamlarning kinoteatridir. Kadrlarda ko'rinadigan haqiqiy odamlar kamera qarshisida o'zlarini tabiiy va bemalol tutishadi. Rejissyor ular bilan ochiqchasiga gaplashadi. Ular o'z hayotlari haqida gapirishadi. Adolatsizlik haqida kameraga shikoyat qilishadi. U bilan kichik quvonchlarini bo'lishishadi. Majidiy filmlari orqali inson qalbiga tashxis qo'yish, uni muolaja qilish va yuksaltirish vazifasini bajaradi. Bu kabi shaxslar hech biri so'zni behuda sarf qilishmaydi. Hech bir kadr shunchaki tasvirligicha qolmaydi. Majidiyning har bir kadri inson og'riqlarining tasviri bo'lib, tomoshabinga dard yuqtiradi. Bu dardning nomi kino. Bu dardning nomi san'at.